Мамлекетымыздың Хиндистондагы елшісі Дилшот Ахатов Чавахарлар Неру университетіге тәшриф бұйырып, университетінің хорджи тілләр, адебиот ва маданиет мактабы деканы Масхар Асиф білян учрашты. Масхар Асифнің мамнуният білян такитләшчі, Форс ва Маркези Осио тілләріні органыш маркезіде өзбек тіліні оқытыш курслары очылген ва қысқа мұддетті, 20-ге яқын хинд яшлары манышу курсларды тәлім олыш үшін ройхаттан өткен. Qayd etilishicha, Javohirlar Nehru universiteti o'zbek tili bo'yicha o'quv kurslari mavjud bo'lgan Hindistondagi ikkinchi oliy ta'lim muassasasiga aylandi. Bunga qadar Dehli shahridagi Jomiya Milliya Islomiya universitetida ham o'zbek tili kurslari faoliyat yuritib kelmoqda. Dastlabki bosqichda o'zbek tili kurslari Javohirlar Nehru universiteti talabalari uchun qo'shimcha dastur sifatida tashkil qilingan. Kelasi o'quv yilidan boshlab esa mazkur o'quv kurslari bitiruvchilariga tegishli sertifikatlar taqdim etiladi. O'zbekistonning Hindistondagi elchisi Dilshod Ахатовны университетімізді көрштан бағайат мамнунмыз. Өзбек тілі хақда сөз кеткенде, біз фақат кенетіл емес, бәлкі умуми тарих, бай мәдәниет, санат, қадірет ва инсан үшін қадірлі болген көпләп жихатларыны чунамыз. Шу орында университетіміз намыдан, хамда хорджи тілләр, адебиот ва мәдәниет мәктәбі намыдан, Өзбекстан елчіханасыға өзбек тілі курсларының тәшкіл етіштегі яқын хамкорлік үшін миннәдорлік білдірамын. Фурсаттан файдаланып, барча Өзбекстан халқына өзбек тілі күні байрамы білән чын қалбымдан тәбриклеймін ва өзімнің ең самими тілекларымны йоллаймын. Mamlakatimiz elchisi Dilshod Ahatov esa Hindistonning eng yetakchi oliy ta'lim dargohlaridan birida o'zbek tili kurslarining yo'lga qo'yilishi ikki davlat xalqlari o'rtasidagi mavjud do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlashga ishonch bildirdi. Tadbirda hind tomoniga 5 jildli o'zbek tilining izohli lug'ati, xorijlik talabalar uchun mo'ljallangan o'zbek tili darsliklari va badiiy adabiyotlar hamda jurnallar jamlanmasi taqdim etildi. Shu bilan birga tadbirda maktabning o'qituvchi professorlari va tadqiqotchilari ham ishtirok etishdi. Biz Javohirlal Nehru universitetida muhim tadbir o'tkazdik. Har yili 21 oktyabr kuni nishonlanadigan o'zbek tili kuni bayramida universitetimizda tarixda yangi sahifa ochildi. O'zbek tili xorijiy tillar, adabiyot va madaniyat maktabida alohida kurs sifatida yo'lga qo'yildi. O'zbekiston elchisi bilan bo'lib o'tgan samarali suhbat davomida mazkur yo'nalishda hamkorlikni rivojlantirishning barcha imkoniyatlarini muhokama qilib oldik. Xususan bu borada O'zbekistondan mutaxassislarni jalb qilish va kelajakda hindistonlik yoshlarni O'zbekistondagi tegishli oliy ta'lim muassasalarida o'qitish takliflari ko'rib chiqildi.